Kim assalom? Kim Murod? Ancha o'zingga kelib qoldingmi? Yaxshi, rahmat. Ancha yaxshi. Yo'qlab qopsan? Men qaytmoqchiman. Qayerga? Boksga. Jahon chempionatiga boraman. Buni iloji yo'q, Murod. Uni ustiga Aziz tayyorlanyapti. Hozir u juda kuchli formada. Sana oyog'ing? Oyog'im yaxshi, xavotir olmang. Men uni yutaman. Men borishim kerak. Unda forma deding. Oyog'ing ham sinmagandi. Chempionatga chiqishing mumkin, lekin bilasan, keyin baribir ta'sir qiladi. Xo'p. Unda Aziz bilan qo'ying. Kim yutsa, chempionatga o'sha boradi. Murod, Bilasiz, qancha kutdim. Ishoning, oldingidan ham kuchliman. yutolmasang-chi? Boksdan ketaman. Sen kuchli bokschisan. Agar shu voqea bo'lmaganida seni jon deb olgan bo'lardim. Mayli. Bitta imkoniyat beraman. Yaxshi. Hozir kiyinib kelamiz, ustoz, hozir. Qani yur. Tezroq kiyimingni almashtir. Qani do'stim, tayyormisan?